Assalomu alaykum. Ko'rib turibsiz, avtovokzallar uchun bizda qonuniy reyslarda, qonuniy davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar Toshkentdan Prami, Krasnodarga, Rostov, Nadanoga kelmoqchi yoki ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda ishonchli raqamlar qo'ng'iroq qilishingiz uchun reyslarimiz haftada 2 kun, seshanba va juma kunlari. Ko'rib turibsiz, avtobuslar davlat tomonidan qo'yilgan, o'z avtotransport tomonidan qo'yilgan qonuniy reyslar. Bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlar olishingiz uchun akana ko'rib turibsiz, qonuniy inson. Batafsil jarayonlarni boshlashda bemalol kelib, davlat raqamida qonuniy reyslarda ketishingiz mumkin. Video davomida ichki sharoit va ketish jarayonlarini ko'rsatamiz. Davlat tomonidan qo'yilgan qonuniy reyslar yo'lga chiqib ketmoqda. Yurtdoshlarimiz shu yerni o'zida ishonchli kattalar biletlar olib, o'z mehnatlariga o'tirib, yurtdoshlarimiz ichki sharoitlarni ko'rsatib o'tadi. Anjonli aka opa-singillar tavsiya olasizmi aka? Aka yaxshi to'g'ri. Kimga shunday qonuniy reyslar ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda ishonchli raqamlarni qoldiring. Assalomu alaykum. Aka ko'rib turibsizlar, birdaniga 2 ta avtobuslar yo'lga chiqmoqda. Yurtdoshlarimiz yoq yo'ldan qolamiz aka. Kimga shunday qonuniy reysli avtobuslar kerak bo'lsa, ekranda ishonchli raqamlarni qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Reyslar haftada 2 kun, seshanba va juma kunlari. Reyslar Prami, Toshkentdan Nadan, Krasnodarga, Rostov, Nadanoga reyslar bor. Ekranda ishonchli raqamlarni qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlar olish uchun. Manzilni ham aytavering. Manzilni o'sha Abu Sahiy yangi masjid ro'parasida bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat.